hozirgi kunda mana yoshlar yoshlar deymizda kattalarda aybda o dasda biz bo'sh qo'yib qo'ydikda yoshi katta o'qituvchilarda shularda ayb bola har yoqqa solinadigan narsa u n hligi nima deydi гибки bo'ladi egiluvchan bo'ladi hamma joy yomon bo'lib ketgan bo'lsa o'qishga qiziqishi bo'lmagan bo'lsa bolada ayb yo'q bolada ayb yo'q o'qituvchida o'qituvchida hozirgi bolalar keyingi o'qituvchilar hozirgi bolalar keyingi doktorlar hozir shunisichaodam sizni gapingizdan keyin kasal bo'lisaham qo'rqib qolyapti lekin shunisi ham bor haligi bu narsani hech kim yashirmaydida hozir misol uchun bitta odam yuragin operatsiya qilish uchun hamma uchib ketyapti qayg to'g'risida ana bitta mana bu qanchalik xavfdi ta'limni tagida qancha narsa yotibdida mana ta'lim o'zgarsa hamma narsa o'zgaradi tubidana ta'lim to'g'ri bo'lsa bo'ldi bola yoshligidan to'g'ri tarbiya olsa meditsina o'qish resurslar borku bizda singapur yaponiya e, hech narsasi yo'q ularni dunyoda oldi qatorlarda yuribdi bizda hamma narsa bor to'qchilik oltin desangiz oltin bor meva desangiz meva bor resurs desngiz resurs bor odam desagiz odam bor tarix desangiz tariximiz ham ulkan qanaqa geniylar daholar bo'lgan bizdada buxoriylar haqida amerikada kino olib yurishibdi tasavvur qiling shu shu ta'lim muhitini to'g'ilanish kerak bo'ldi qolgan hamma muammoni orqasidan to''la poydevor osmondagi bolalar osmondagi bolalar